assalomu alaykum aziz opa singillarim universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan judayam yumshoq mayin xamirlari og'zida eriydigan ed judayam shiringina kartoshkadan shiringina dumaloq kulchalarni ponchiklarni tayyorlaymiz buning uchun bizga qaynatilgan bir dona yoki ikki dona kartoshka kerak bo'ladi albatta uni po'stlarini archib tozalab olamiz kerak emas joylarini olib endi buni vilkada ozgina maydalab olamiz yoki kartoshka yizg'ishda essanglar ham bo'ladi albatta Men ko'p tayyorladim sizlarga yarim porsiyasini yozib qoldiraman albatta video tagida bo'ladi retsepti endi maydalab olgan kartoshkamizni blenderga solamiz hamda suv solamiz qancha miqdorga qancha suv solishini albatta video tagida yozib qoldiraman Men ko'p tayyorlaganim uchun videoda juda ham ko'p chiqqan mana blender qilib oldim xuddi shunaqa oppoqqina suyuq massa hosil bo'ladi endi buni o'lchab xamir qiladigan idishimizga solib olamiz hammasini ustidan друже shakar hamda tuz solamiz bularni ham qancha miqdorda solishini albatta video tagida yozib qoldiraman vilka yordamida yaxshilab aralashtirib tashlaymiz endi un solishni boshlaymiz albatta unni elangan hamda oq высши sort undan foydalanganinglar yaxshi o'rtasini ochib olamiz xamirimizni o'rtasini ochib 9 o'n foizli uksusimizdan qo'shamiz hamda birinchi qoshiq yordamida aralashtirib keyin qo'limiz bilan xamir qilishda davom etamiz xamir qiayotganimizda yaxshilab aralashtirishimiz kerak xamir yumshoqgina xamir bo'ladi ozgina yarim piyolacha suv ketadi agar xamir qattiqlik qilsa suv qo'shishinlar mumkin albatta xamir yaxshi yumshoq bo'lib chiqish uchun shu yarim piyola suvdan su foydalanamiz xamirga yaxshilab ishlov berishimiz kerak 10-15 minut xuddi shunaqa qilib yaxshilab ishlov beriladi xamir yumshoq xamir bo'lishi kerak endi xamirimiz ustini yopib 1 soatga oshirgani qo'yib qo'yamiz issiq joyga xamirimiz oshib chiqdi mana juda ham chiroyli bo'lib oshib chiqadi xamirimiz yog'laganda qo'lga unchalik yopishmasligi kerak lekin yumshoqqina xamir bo'ladi xamirga ko'p ishlov bersanglar xamiringlar juda yam chiroyli chiqadi qo'limizni yog'lab xamirimizdan zuvalachalar yasab olamiz qo'linglar bilan xamirni yog'lab ushlaganda unchalik yopishishi kerak emas ozgina ozgina yopishadi lekin judayam ko'p yopishishi kerak emas mana taxtachaga yog'lab zuvalachalar qilib oldim albatta ustini salafan bilan yopinglar ikkita tovamizga oz ozdan yog' quyamiz birinchisiga juda judayam kamroq ikkinchisiga ozgina ko'proq yog' quyamiz hamda qizdirib olamiz xamirimizni olib o'rtasini xuddi shunaqa qilib teshuvcha hosil qilib qo'limiz bilan avval kam yog' turgan tovaga solamiz bu tomonda birinchi solganimizda aylantirib qo'yamiz bu tomonni albatta past olovda pishirish kerak tez qizarib chiqadi mana xuddi shunaqa chiroyli tillarang bo'lganda yog'dan olib olamiz bunisini endi ko'p yog'qa solamiz o'zini shakliga kirib olgandan keyin buni ko'p yog'ga olishimiz kerak bo'ladi ustidan qoshuvlab yog' quyib chiqamiz ishib judayam chiroyli bo'lib chiqishi uchun yog'i kam tovamizga yana yangi kulchamizni solamiz o'rtasini xuddi shunaqa qilib qo'limiz bilan ochib olamiz albatta qo'l bilan ochganda kattaroq qilib ochinglar chunki ishganda ham yana teshigi kichrayib ketadi bunisini o'girib qo'ydik mana qizil bo'lganda chiroyli rang bo'lganda yog'dan olamiz qolgan hammasini ham xuddi shunaqa qilib pishirib olishimiz kerak bo'ladi avval past olovda past yoq, kam yoqda forma berib olamiz keyin ko'p yoqqa olamiz xuddi shunaqa qilib ketma ketlikda pishirib olamiz mana orasini ochayotganda kattaroq ochishga harakat qilinglar ishganda kichrayib ketadi aytganimdek hammasini birin ketin birin ketin xuddi shunaqa qilib pishirib olamiz agar tovanglar katta bo'lsa ikkitadan uchtadan pishirsanglar bo'ladi albatta mana yumshoqqina mazali kartoshkali ponchiklarimiz tayyor bo'ldi mazasi juda ham shirin bo'ladi sutga qilingan ponchiklardan ham shirin mazasi juda ham kartoshkani kraxmali bo'lgani uchun shirin hamda mazali bo'ladi albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman bolajonlar buni ayniqsa mazza qilib yeyishadi kattalar ham souslarga botirib yesanglar ham juda ham shirin Mana juda ham chiroyli chiqadi yumshoq bo'lib xamiri yumshoq bo'lgani uchun mana ichlarini bo'lib ko'rsataman دهیم یومشا خمده مزلی یا کم نیشته خمیلگه تیر لبکوریل که اینگی ویدیو رو دکش کن چه ساخت آموان بولیله